Ramila katib men akram. Ha, bosh direktor. Ha, bizningki mana Misran qizimiz mayli setilish miqdori olamdi yoki sifat jihatdan bo'lamdi, ta'sir kuch jihatdan bo'lamdi, har xil o'lchamlarga yetib, Hangjoudagi bir ko'rgazmaga tanlanib chiqishdi. Ertadan boshlab 2 kun cho'cha komandir quvajmat tayyorlab qo'ying. Ha, ma'qul. Voy jinim. Ha? Bizning Misran qizlari Hangjoudagi ko'rgazmaga tanlanibdi-ku. Men 2 kunlik komandirlikka chiqadan bo'lib qoldim. Siz uyda o'zingiz tamoq etib yeb turing, ha? Ha, ma'qul xotin, ma'qul. Ma'qul. Siz yo'l diqqat qilib, ha? Xo'sh. Ma'qul, xo'sh. Voy, adash. adash. Bizning xotin cho'chaga chiqdi-ku. Kechdi bir tapanchida qizlardan 2 kun to'g'rilasan o'ynab kelmadi, kecha yashab narsang chiqay. Vay issal adashi xotirjam bilan sallatda qizlar kechdizni to'g'rilayman bu. Voy. Oy, jinim yaxshimi? Voy, yuragimning tek barisi siz. Ya jinim, kechda pichat og'inam deshkisi bor. Shu o'zingizdek battek do'stingizdan biri chiqib to'g'rilamoqchiman, sen chiqib pichat o'ynab kiramiz. Ha, ma'qul. Bo'ldi, ma'qul. Voy dada. Voy, qizim. Men kechda do'stimning uyida adam yo'qkan, to'q men qo'nishib beray degandim. Ha, ma'qul bolam. Anandagi ma'mining mashinani Peugeot taqaydigan ishqaslar bir daybanni tepib turamsizlar, men atib boramayman, men berib jumayamni. Men dayban bilan aloqalashib baqay, ya. Xo'sh. Voy, yaxshimisiz? Men qizimning mashinasiga Peugeotga ketmoqchi edim. Siz dayban qilib bijirib beralasizmi? Ha, men ati o'zim bir bijirib beray. Ha, ma'qul. Voy, ati mening bijiradigan daybanim bor-ku. Apam sizni turib tursin bo'g'dak. Ha, ma'qul. Voy malam, bosh. Men opam doktorga borib qoldim. Sen-chi ati o'zingni ishing qilavagina. Kontinkaron at o'tmay turaylik. Ma'qul. Xo'sh. Ejib yaxshi. Voy o'g'lim. Dada, atim kontinka o'tmaydigan ish qo'ygan-ku. Baqchada o'ynda meni. Ha, ma'qul. Ramila katib. Bosh direktor. Komandirovka bekor qilinadi, kelar hafta bir gap bo'lsin. Ma'qul. Voy jinim, biz komandirovkaga bormaydigan bo'lib qoldik-chimi? Ha, ma'qul. Adash, ishlar suvg'ichilashdi-ya. Xotin bormaydigan cho'chaga. Biz boshqa kunga o'rlashtiraylik. Voy jinim, oramizdan shu mantandakli baldan biz chiqib qoldi eding-a. Boshqa kunga o'rlashtirish qilay. Voy jon. Men do'stimning uydagilar qaytib kelibdi. Men kechda uyga qaytdim. Ananki ata dayban qilgan ishlarni o'zim berib qilmajimmi bo'ldi. Ha, ma'qul qizim. Qizim ata o'zi bijirdigan bo'ldi. Sizni ovar qilmaydi. Ha, bo'ldi. Peugeot o'zi bijiradigan bo'libdi. Siz ishingizni qilavering bo'ldi. Ama apam o'zim doktorga boray. Ha, ma'qul. Men ati doktor Bormaydigan bo'ldim. At dasonni o'tayvermiz. Ha, ma'qul. Voy o'g'lim. Dada ati malam kontinka o'tibgan. Ati o'ynamaylik bo'ldi. Ha, ma'qul. Ramila katib. Ha, bosh direktor. Tayyorlab qilavering bizni komandirga chiqadigan.